salom bolalar sog'misiz omonmisiz matematika darsiga tayyormisiz juda yaxshi bugun biz uzunlik uzunliklarni o'lchash va taqqoslash mavzusi bilan tanishamiz darsimizning maqsadi uzunlik o'lchovlarini ajratish ularni o'lchash uchun qurollar tanlash va o'lchash darsni diqqat bilan tinglang uzunliklarni chizg'ich bilan ruletka bilan santimetrlik lenta bilan o'lchashga bo'ladi uzunlik o'lchov birliklari millimetr santimetr desimetr metr va kilometr uzunlikni o'lchash uchun chizg'ichdagi 0 sonini narsaning chetiga to'g'ri keltirib olamiz qizil tasmaga qarang tasma besh santimetr ekanligini ko'rib turibmiz chizg'ich tagidagi uzun kesma o'n santimetr qisqa kesma bir santimetr bolalar santimetr so'zini qisqartirib s m deb yozamiz lekin santimetr deya o'qiymiz birinchi topshiriqqa qarang kamalakdagi kesmalarni o'lchaymiz a b kesma chizg'ich yordamida to'g'ri o'lchanganmi albatta a b kesma 8 santimetr s d kesma chizg'ich yordamida to'g'ri o'lchanganmi yo'q demak siz s d kesmaning qancha santimetr ekanligini chizg'ichni to'g'ri foydalanib o'lchang г е ye j г j kesmalarini қам, chizg'ichdan тоғыры foydalanib қанча сантиметр ekanligini yozing Бүгін біз ұзындық өлшен бірліктері жайлы білетін боламыз ұзындықты сызғышпен қамен, сантиметрлік лентамен өлшеуге болады кішірек заттарды сызғышпен өлшеуге болады қойын дәптерінің ұзындығы мен енін өлшеп көрейік мұқият қара қойын дәптерінің ұзындығы неше сантиметр дұрыс 6 сантиметр қойын дәптерінің енін өлшеп көрейік қойын дәптерінің ені неше сантиметр дұрыс 10 сантиметр он сантиметрде бір дециметр бар екенін білеміз ал он қойын дәптері неше сантиметрді құрайды бір метр дұрыс жүз сантиметр ендеше он реттен он дециметр дегеніміз жүз сантиметр немесе бір метр сөренің биіктігін өлшеп көрейік кітап сөресінің биіктігі екі метр біз бір метрде жүз сантиметр бар екенін білеміз ал екі метрде 200 жүз сантиметр бар егер бір метрде он дециметр болса онда екі метрде 20 дециметр болады Нәрсәләрінің ұзынлығы кәтті kichik va әмәлләрі арқалы таққасланады. taqqoslanadi masalan кәтті katta дан o'n ikki kichik o'n bir santimetr katta to'qqiz millimetrdan besh millimetr kichik bir santimetrdan to'rt santimetr qirq millimetr teng bir detsimetr katta to'qqiz santimetrdan esda saqlang bir santimetr teng o'n millimetrga bir detsimetr teng 10 сантиметрге. 1 метр тен 10 дециметрге. 1 метр тен 100 сантиметрге. Енді қаран. Бірінші кесімі, қызыл кесме 1 сантиметр. Ешіл кәрімдары 4 сантиметр. Қызыл кәрімдары есі 6 сантиметр. yashil garimdori qizil garimdoridan necha santimetr qisqa qizil garimdori esa yashil garimdoridan necha santimetr uzun ekanligini aniqlang 12 santimetrimizda de 1 detsimetr va 2 santimetr borligini tushunib oling 1 detsimetr 8 santimetrimiz esa 18 santimetrga teng ekanligini tushunib oling matematikada nechta işte o'lchov birligi bor yodga bir tushirib ko'ring endi bolalar moslashtirish amalini bajaramiz qarang diqqat qiling qalamlarni qaysi o'lchov asbobi yordamida o'lchash mumkin va qaysi birlik bo'lishi mumkin qalamni nima yordamida o'lchaymiz albatta chizg'ich yordamida va qaysi o'lchov birligi yoziladi santimetr juda to'g'ri bankadagi suvni nima yordamida o'lchaymiz va qaysi birlikni birlashtiramiz pomidorni qaysi o'lchov asbobi bilan o'lchaymiz va qaysi birlikni yozamiz birlashtiring va o'qituvchingizga yuboring taqqoslang 10 santimetr qancha millimetrga mm, teng 1 dm qancha santimetrga teng 9 santimetr 1 dm taqqoslang 10 santimetr va bir detsimetrni taqqoslang nimadan foydalansam bo'ladi chizg'ichdanmi ruletkadanmi lentalik tasma santimetrlik lentadanmi uzunliklarni qanday topaman deyapti har bir kesmaning uzunligini o'lchang va necha santimetr ekanligini yozing uyga vazifa rasmlarni diqqat bilan kuzating va taqqoslang e'tiborlaringiz uchun rahmat